халқымызда шынақы гәп бар. Қызлей парды, қызлей парды. И парды дегенде хама япық бір нәрсен тасавур қылады. Тешік нему үшін керек, тешіктен оша балағат яшыға еткен қызларымызды хайс қаны чықш үшін ел. Қызлей халқасы бірінші джинси алақада чузылады. Ва базы бір жайлардан кичкіні-кичкіні ярықлар пайда болады. Қызлей халқасы қайырды жайлышкен, басыра, ічкәрі ра, юқара, бұ нәрсі хамасы адамлы ойлап тапылген нәрсі. Қызлей халқа қар дайым қайсы ұсылды хомиладарлықтан сақланыш мүмкін. Джинси алақадан біраз мұддат алдын, яғни бір 5-10 мұнд алдын, қынны арасыға қойды деген. Ең көп тарқалген ва 100% хомиладарлықтан сақлай деген нәрсі, бұ фақат презерватив ертіп кетші мүмкін, чықып кетші мүмкін, қынды қоп кетші мүмкін, ана ұшандегені. Ең сұфатли ва ең ишончли фақат кіна Доктор Уз YouTube каналада. Ассаламу алейкум, құрматли абонатчилар. Мана, яны сіз білян үчірашып тұрыпмыз. Бүгінге асаси мавзу, бұл қызлей халқасы тұғырысыды, біраз малымат яны бермақчыман. Чүнкі алдыңге үчірашуыләді бірнече бар қызлей халқасы тұғырысыды малымат бергенедім. Афсуски, баз бір абонатчиларымызы бары бір шу савалы, яны бірнече бар қайты-қайты езгенлері үчін, яны шу мавзуге қайтышке мәжбур болдым. Қарен, демек халқымызды шынақы гәп бар. Қызлей парды, қызлей парды. И парды дегенде хама япық бір нәрсен тасавур қылады. Лекен аслыды анатомик джихаттан, агар ұша джинси қызлик, қызларын джинси азаларыге ахамет берсек, қызлик парды емес о, қызлик халқасы. Яни дым-дымалық халқы көрінішіді болады. Қайырды жәлішкен болады. Мана қарин, анатомия еселеді болса, бұ кәтті ләбілер, бұ кичик ләбілер, кичик ләбілер очылгенді, ічіді дым-дымалық тешік көрінеді. Бұ тешік, демек, атрофы қызлик халқасы дейіледі. Тешік нему үшін керек, тешіктен оша балағат яшыға еткен қызларымызды 11, 12, 13 жаштан башлап, хайс қаны чықшу үшін ел. Мана шу жайдан, шу тешіктен хайс қаны чықады. Чүнкі мана бачадан, бачаданны ічіден хайс қаны келеткен пайтты қындан өтіп, мана бұйырды, демек, оша қызлей халқасы жайлашкен. Мана кәтті ләбілер, кичик ләбілер, ұланы орасыда дым-дымалақ тешік, бұл қызлей халқасы. Демек, бұны атрофы қызлей халқасы дейләді. Тешік болса, халқы болса, нымы үшін, шүнчәлі бүнге бізі етібар берамызы. Етібар берішімізі сабабы шүнді ке, демек, қызлей халқасы бірінші джинси алақады, чузылады, ва базы бір жайлардан кичкіні-кичкіні ярықлар пайда болады. Демек, ұшы джинси алақа пайтыдегі ярықлар түфайлі бұндан бұразгіні қон келеді. Мана шо қон келіші айоларының қызлігіні олышы деп айтылады. Лекен базы бір халатлады, ұшы қызлей халқасы эластик болса, чүнкі бұл тоқыма. Токыма, шылық токыма, демек, халқысымон. Агер де эластик болса, токымалар эластик болса, бұ түрттілмейді, ертілмейді, чүзілады фақат. Чүзіліш құсетке еге болады. Шы бірінші джинси алоқады қам. Чүзілгенлік үшін хеч қайрыдан қон келмайды. Эластиклік тұфайлы чөзілгенлігіні әсі шифақар, мәселен, бүгін шынарсы бұген бұсы, шы бұғынақ барсыз, 7 күн ішінде әлбәтті ұша джинси алақаны ізләрі болады. Ұша қызлик халқасы дым-дымалақ, эластик бұген үшін түрген болген тақтырды қан, ұша алақа болгенлігіні гинеколог шифақар 7 күн ішінде әлбәтті айтым бер алады. Еті күн ашкеннен кейін, ұша кішкені трешен әлі деймізі, ұша шылы қаватты болген ярықчылы бітіп кетады. Ва нәтижеді, демек, джинси алақа бұген болмагенлігіні шифақар қам айты олмей қалады. Енді, қызлей халқасы қайырды жәлішкен, басыра, ічкәрі ра, юқара, бұ нәрсі қамасы адамлы ойлап тапылген нәрсі. Қызлей халқа қар дайым, ұша демек,
ikkita kichkina lab orasida qinga kiraverish yo'lini boshida joylashgan bo'ladi. Bu o'sha halqa simon bo'ladi. Halqa yoki jinsiy aloqada bir-ikkita joyi tirtilib, yirtilib, ozgina 1-2 mm o'sha yerdan qon keladi. Yoki elastik bo'lsa faqat tortiladi, bo'ldi. Boshqacha variantlar bo'lmaydi. Endi agarda qizli halqasi bo'yicha yana biron-bir savollar bo'lsa, agar tushuntira olmagan bo'lsam, unda yana savol bersangiz, tushuntirishga harakat qilaman, lekin mukammal darajada tushuntirdim degan xulosaga keldim o'zim. Endi keyingi savolimizni juda ko'p yuborgansizlar. Qaysi usulda homiladorlikdan saqlanish mumkin degan savol. Albatta, bir necha usullarimiz bor homiladorlikdan saqlanadigan. Bu usullarimiz albatta o'sha shifokor bilan gaplashgan paytingizda kontraseptiv usullar to'g'risida sizlar bilan suhbatda har bitta usul to'g'risida to'xtalib o'tiladi. Lekin har bitta ayol o'ziga individual usulni tanlab olishi kerak. Chunki kimgadir spiral to'g'ri keladi, kimgadir gormonal tabletkalar yoqadi, kimgadir u ham bu ham to'g'ri kelmaydi deb unda agar o'z rejasini, bola tug'ish bo'yicha rejani bajargan bo'lsa, ikkala truba boylanadi. Bu demak, jarrohlik usulida qilinadi, juda oson jarrohlik, ertalab kelib, kechqurun ketaveradi. Agar bu ham to'g'ri kelmasa, barier usullari bor. Ya'ni yo jinsiy aloqada o'sha turmush o'rtog'i prezervativdan foydalanadi yoki ayollar uchun ham barier usullari bor. Bu o'sha jinsiy aloqadan biroz muddat oldin, ya'ni bir 5-10 minut oldin qinni orasiga qo'yiladigan tabletka, krem, kolpachok bor. Bu endi hozir keng tarqalmagan, asosan tabletka bilan kremimiz bor. Salfetkalar bor, nonoksinol degan anaqadan qilingan sostavida. Undan ham foydalansa bo'ladi. Lekin eng ko'p tarqalgan va 100% homiladorlikdan saqlaydigan narsa usul bu faqat oral kontraseptiv dorilari, ya'ni og'iz orqali ichiladigan kontraseptiv tabletkalar, boshqachasiga aytganda, demak, gormonal tabletkalar. Gormonal tabletka deganda albatta ayollar voy gormon ichmayman, gormon ichmayman deydi. Lekin mana o'ylab qarang, ko'pincha ayollarimiz tug'ib bo'lgandan keyin yoki hali tug'ruqqa tayyor bo'lmagan, turmushga chiqqan, mana o'qishi bor, ishi bor, biron bir sabablar tufayli tug'ruqni kechroqqa qoldiradigan ayollarimiz saqlanishi 100% bo'lishi kerak. Masalan, barier usullar hech qachon 100% bermaydi. Spiral usuli ham 100% bermaydi. Homilador bo'lib qolishi mumkin. Faqat 100% homiladorlikdan saqlaydigan usulni nomi bu o'sha gormonal kontraseptiv dorilar. Endi gormonal kontraseptiv dorilar to'g'risida biroz ma'lumot beraman. Ular juda turli xil, masalan, bularni ishlatish uchun, ya'ni individual o'sha shifokoringiz bilan suhbatda o'zingizni ko'rikdan o'tkazganingizdan keyingida hal qilishimiz mumkin. Ya'ni qaysi ma'noda? Endi birinchi marta gormonal kontraseptiv ichishni boshlagan ayollarga biz o'sha gormonni dozasi kam bo'lgan gormonlardan boshlaymiz, uni tavsiya qilamiz. Albatta, 1-2-3 oy ichgandan keyin o'zi ham hayz vaqtida kelgani uchun, og'risiz bo'lgani uchun, umuman hech qayer bezovta bo'lmagani uchun o'ziga ham shu usul yoqqanidan keyin shu usulda 2 yil, 3 yil, 4 yil, 5 yil, hatto 10 yilgacha saqlanib yursa bo'ladi. Endi emizuvchi ayollarimiz, ha, emizuvchi ayollarimizga faqat estrogen moddalari yo'q, faqat gestagen moddasi bor, ya'ni progesteron moddasi bor, lekin homiladorlikdan asraydigan laktinet degan dorimiz bor, oral kontraseptiv dorisi. U ham, demak, homiladorlikdan asraydi va emizuvchi ayollarga sut miqdorini kamaytirmaydi, bolasiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Umuman har taraflama, demak, homiladorlik
bu maslakını aldığını alıp uzun organizmiye ham salbi tasir kursatmaydı. Mana endi tasavvur qiling. Yaqinda tuqqan yosh kelinchak. 2 oydan keyin, demak emizishi boshladi. 2 oydan keyin hayz sikli boshlansa ham, boshlanmasa ham u homilador bo'lib qolish imkoniyati bor, ehtimoli bor. Demak, 2 oy tuqqandan keyin o'tishi bilan albatta shifokorga murojaat qilib, qaysi kontratseptsiya usuli gormonal usul boya aytib o'tganimdek sutdagi ham ta'sir qilmaydi, lekin homiladorlikdan 100% asraydi. Yoki spiral, uni o'ziga yarasha asoratlari bor, uni o'ziga yarasha ko'rsatmalari bor. Ya'ni kamqonlik bo'lsa, qinida yallig'lanish bo'lsa, yoki bachadoni juda katta bo'lsa, spiral qo'yish mumkin emas. Demak, faqatgina ko'rsatmasi bor ayollargagina biz spiralni tavsiya qilishimiz mumkin. И barier usullari, ya'ni prezervativ yoki qinga qo'yiladigan jinsiy aloqadan oldin qo'yiladigan tabletkalar, salfetkalar, kremlar bular 100% saqlanmaydi. Agar masalan, voy mayli homilador bo'lib qolsam, keyin yutug'aman yoki oldirib tashlayman degan ma'noda saqlanishi xohlasangiz, albatta barier usullaridan foydalanib, ehtimol homilador ham bo'lib qolishingiz mumkin, 100% saqlanmaydi. Spiral ham 100% saqlanmaydi. Spiral ayniqsa yangi tuqqan kelinchaklarga doim aytamizki, baribir bolangiz katta bo'ladi. Katta bo'lgan sayin sizlar uni ko'tarasizlar, bola hali yurmaydi. Bir yoshgacha baribir ona bolasini ko'tarib yuradi. Spiral qo'yilgandan keyin esa og'ir narsa ko'tarish ayniqsa hayz paytida mutlaqo mumkin emas, chunki spiral joydan ko'chadi, qon ko'p ketadi. Qon ko'p ketgan ayol albatta yana kam qon bo'ladi, bu yerdan bolasini emizish kerak, bu yerdan uydagi yumushlab turmush o'rtog'i, demak, o'zini organizmiga salbiy ko'rsatadigan holat mavjud bo'ladi. O'shaning uchun ko'pincha spiral to'g'risida men doim salbiy munosabat bildiraman, chunki asoratlari juda ko'p, lekin agar qoni yaxshi bo'lsa, uyda o'sha hayz kelganda bolani ko'tarmaslik uchun yordam beruvchi odamlari bo'lsa, yoki bo'lmasam, umuman shamollashi bo'lmasa, bachadonlari yaxshi bo'lsa, unaqa ayollarga masalan spiral tavsiya qilishimiz mumkin, lekin salbiy taraflari juda ham ko'p. Endi agarda ayollarga barier usuli ham mumkin bo'lmasa, gormonal usul ham mumkin bo'lmasa, spiral qo'yish ham mumkin bo'lmasa, albatta homiladorlikdan asrash uchun turmush o'rtog'i o'sha prezervativdan foydalanishi to'g'ri bo'ladi. Chunki qarsi ikki qo'ldan chiqadi. Homilador bo'lmaslik rejasi er-xotin birga tuzishadi bu narsani. Ya'ni hozircha homila kerak emas degan xulosaga er-xotin birga keladi. Demak, saqlanish ham erning, ham xotinning yelkasida bo'ladi. Agar ayolga mumkin emas bo'lsa, ma'lum bir vaqt ichida, demak, prezervativlardan foydalanib turish kerak. Aziz erkaklarimiz, o'sha o'zingizlarni turmush o'rtog'ingizni sog'lig'ini tiklaguncha va boshqa usullarda foydalanish vaqti kelgunicha o'sha homilador bo'lmaslik uchun prezervativdan foydalanib turishingiz mumkin. Bu ham shamollash oldini oladi, qinda o'sha ayol jinsiy a'zolarida turli xil yallig'lanishlarni oldini oladi prezervativ, yaxshi usul hisoblanadi. Va ikkinchidan, demak, o'sha homiladorlik rejasini er-xotin birgalikda bajarayotganidan dalolat beradi. Bu juda ijobiy ta'sir qiladi oilaga. Hech qanaqa salbiy taraflari yo'q. Bitta salbiy tarafi shuki, ba'zida 100% bo'lmay qolishi mumkin. Masalan, prezervativ yirtilib ketishi mumkin yoki chiqib ketishi mumkin, qinda qolib ketishi mumkin. Ana o'shandagina ayol homilador bo'lib qolishi mumkin. Chunki prezervativ ham 100% emas, lekin agarda ayol shifokor bilan maslahatlashgan holda o'sha o'zini, demak, ayol bir oyda bir marta homilador bo'la olish imkoniyatiga ega, chunki ovulyatsiya deymiz, tuxum hujayrani chiqish davri, demak, ayol kishida bir oyda bir marta bo'ladi. O'sha davrni
biladigan bo'lsa, o'sha kunlarda, o'sha ovulyatsiya davridan 3 kun oldin va 3 kun keyin umuman jinsiy aloqa bo'lmasdan qolgan paytda, masalan, prezervativlardan, kremlardan, ya'ni barier usullaridan bemalol foydalansangiz bo'ladi. Menimcha, bugun mana shu kontraseptiv usullar to'g'risida ma'lumot berganim sizlarga qo'l keladi. Agar mabodo shu mavzu bo'yicha savollar bo'lsa, yana yozsanglar bo'ladi. Lekin bitta gap har doim aytaman. Qaysi usulni tanlashingizdan qat'iy nazar, iltimos o'z shifokoringiz bilan maslahatlashing. Chunki gormonal tabletkalar ham, barier usullari ham, spiral ham individual hal bo'ladi. Shifokor ko'rib, ha, sizga mana bu tabletka to'g'ri keladi. Sizga masalan, mana bu spiral, chunki spirallarning ham turi har xil. Bu spiral to'g'ri keladi. Yoki mana bu barier usuli sizga to'g'ri keladi. Albatta, inyeksion usullarimiz ham bor. Bu to'g'risida men hali gapirmadim. Inyeksion usullarni men ko'pincha ijobiy tarafdan ko'rmayman. Nimaga deganingizda, bularni asorati juda ko'p. Ko'pincha inyeksion usullarni biz yoshi katta 40 yosh, 45 yosh, ya'ni o'zini demak, reproduktiv yoshidan o'tgan, klimakterik davriga yaqinroq qolgan ayollarga tavsiya qilamiz. Chunki o'sha demak, gormonal inyeksion dorilar 3 oyda bir marta qilinadigan ayollar u sof gestagen gormoni hisoblanadi va natijada ayollarda estrogen gormonlarini kamayib ketishiga sabab bo'ladi. O'shancha bular 40 yoshdan oshgan ayollarga tavsiya qilinadi. Bo'lsa, menimcha, bugungi mavzu ancha-muncha yoritildi. Agar savollar bo'lsa, bemalol yuborsangiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.